Assalomu alaykum aziz obunachilar. Xo'p, bugun 2023 yil 19 may. Navbatdagi bemorimiz bilan suhbatni olib boramiz. Marhamat, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, o'g'lonlar. Hammangizga oldindan rahmat aytmoqchiman. Biz Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidan kelganmiz. Rahmatqulova Mubina 6 yoshda hozir. Birinchi kelganimiz juda og'ir ahvolda kelganmiz. Sudurgilar ko'p edi. Kelganimizdan keyin birinchi marta davolanishda sudurgilar qolib ketgan. Hozir 13 marta davolanib ketyapmiz. Sihatgohda hamma sharoitlar yaxshi. Do'xtirimizga mingdan ming rahmat aytaman. Umuman bo'lmaydi bola deyishgan edi menga. Oldin boshqa do'xtirlarga ko'rsatganimda hozir bolam ancha yaxshi bo'lib, tiklanib, уже oyoq bosadigan bo'lib, qadam bosishga harakat qiladigan, o'zi ovqatlanadigan, yutina oladigan, ayrim so'zlarni aytib, nima kerak bo'lsa o'ziga tushuntira olib, o'zini hojatini albatta o'zi chiqara oladigan bo'lgan. Do'xtirlarga mingdan ming rahmat, hammanglarga tashakkur bildiraman. Ishlaringizga omad. Ilohim bundan ham martabalar ulug' bo'lib, el hurmatida, el ardog'ida yurishlarini tilab qolaman. Rahmat katakon. Sizga ham rahmat opa, iloyim farzandingizga Alloh shifo bersin. Aziz obunachilar, videomizga kommentariya yozib, like bosishdan chiqarmanglar va albatta kommentariyada mana shu chaqalog'imiz uchun ham duo qilib, yaxshi niyatlarni bildirib, tez orada sog'ayib, onasini bag'riga chiroyli holatda qaytishligini tilab qolishlarini so'raymiz. E'tiboringlar uchun rahmat.